Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, spravkalar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma, Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Politsiya Sankt-Peterburgdagi migratsiya bo'limi oldida katta ko'lamli tekshiruv o'tkazdi. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpiskatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Huquq-tartibot idoralari xodimlari Krasnoyarskka ko'chasidagi migratsiya bo'limi yaqinida reyd o'tkazishdi. 100 ga yaqin chet elliklarning hujjatlari tekshirilgan. Ko'pchilikda muammo bo'lmagan, ammo bir nechta migrantlar ro'yxatdan o'tgan manzilda eslay olmagan. Bu esa politsiya tomonidan shubha uyg'otgan. 7 nafar kishi politsiya bo'limiga olib ketildi. Ular migratsiya qonunchiligini buzganligi uchun javobgarlikka tortildi. Shuningdek, reyd davomida xizmat itlari bilan birgalikda 150 ta mashina ham tekshirilgan. Murmansk va Magadanda ham patentning oylik to'lovi ko'tariladi. 2026-yil 1-yanvardan boshlab Murmanskda patentning oylik to'lovi 12.451 rubldan 15.347 rublga, Magadanda esa 10.583 rubldan 12.618 rublga oshirish rejalashtirilgan. Eslatib o'tamiz, yangi yildan patent Sankt-Peterburgda 8.000, Moskvada esa 10.000 rubl bo'lishi kutilmoqda. Rossiya qolish muddatini buzgan migrantlarni qat'iy nazorat qilishni boshladi. Ichki ishlar vazirligi agar chet el fuqarosining qolish muddatini uzaytirish uchun asoslari bo'lmasa avvalgidek kirish-chiqish yordam bermasligini eslatdi. Vizasiz davlatlar fuqarolari uchun maksimal qolish muddati yiliga 90 kun. Agar shaxs bu muddatdan uzoqroq qolsa, uning ma'lumotlari maxsus ro'yxatga nazorat ostidagi shaxslar reyestriga qo'shiladi. Shuni bilish muhimki, migrant haqidagi ma'lumotlar Rossiya Ichki ishlar vazirligi veb-saytida paydo bo'lganda shaxs xabardor qilingan hisoblanadi. Bu shuni anglatadiki, agar migrant shaxsan xabarnomani ko'rmagan bo'lsa ham qonuniy ravishda ogohlantirilgan deb hisoblanadi. Reyestrdagilarga nikohni ro'yxatdan o'tkazish yoki ajrashish, farzandlarni bolalar bog'chasiga yoki maktabga berilishi, mashina haydash mumkin emas. Shuningdek, reyestrga tushgan bank kartalaridan yoki ko'plab xizmatlardan foydalanilmaydi. Reyestr 2025-yil 5-fevraldan beri amal qiladi. Unga Rossiyada qonuniy asoslarsiz bo'lgan chet elliklar va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar kiradi. Rossiyaning Ukrainaga bosqinchilik yurishini boshlagandan to bugunga qadar dunyo siyosiy maydonida misli ko'rilmagan o'zgarishlar yuz berdi. Kuchlar muvozanati eski qobig'idan mutlaqo chiqib ketdi. Kreml so'nggi 25 yil davomida misqollab yiqqan obro'sini chelaklab to'kib yubordi. Uning vazni postsovet hududidagi ta'siri inqirozga uchradi. Umuman olganda juda ko'p narsalar o'zgardi. Ammo faqat bir narsa, eski tos eski hammomligicha qoldi. Bu Rossiyaning davlat darajasidagi mehnat muhojirlarga bo'lgan munosabati. Rasmiy Moskvaning pul topish ilinjida ham, o'z moliyaviy ahvoliga ham Rossiya mehnat bozoriga ko'mak beradigan muhojirlarni sariq chaqaga ilmasdan davom etishda hech qanday o'zgarish yo'q. Hatto bu holat o'zining chirkin ko'rinishi va cho'qqisiga chiqib, Rossiyaning mehnat muhojirlarini odam o'rnida ko'rmaslik borasidagi asl basharasini yanada ochib tashladi. Ayniqsa bu vaziyat boshqa davlatlar bo'lib ham o'ziga ittifoqchi bo'lganlarning fuqarolarini ochiqdan ochiq bosqinga jalb qilish kabi o'ta manfur qadamlarda namoyon bo'lmoqda. Bu esa nafaqat inson huquqlarini, balki unga qo'shib o'sha davlatlarni o'zini ham bir tengga olmaslik, teng ko'rmaslikdan boshqa narsa emas. Bu o'z o'rniga. Bugun bu haqda gaplashmoqchi emasmiz. E'tiboringiz markazida yana Qalampir.uz'ning Rossiyaga bormang nomli seriyali ko'rsatuvining navbatdagi soni. O'zbekistonliklar Putinning Ukrainadagi shafqatsiz bosqinda chetdan yollanganlar ichida karvonboshilik qilayotgani ochiqlandi.